Assalomu alaykum. Turfa olam bugungi videoroligida sizga tarixning siz bilmagan ma'lumotlarini taqdim etadi. Sobiq Sovet ittifoqining eng ko'zga ko'ringan va tarixda o'chmas iz qoldirgan diktatori Iosif Stalin 1941-yilda o'z davrida dunyoning yarmiga teng hududni qo'lga kiritib, markazlashgan davlat tuzgan sohibqiron Amir Temurning qabrini ochishga ruxsat deb imzo chekkandan va Amir Temur qabri ochilgan kuniyoq 2-chi jahon urushi boshlangandan keyin qattiq afsuslangan. U bu haqda unga Marshal Jukov sohibqiron ruhini bezovta qilingani yomon oqibatlarga olib kelish haqida aytganidan keyingina bilgan. Endi fakt: Stalin urushning boshlanishiga sohibqiron Amir Temur ruhini bezovta qilingani haqida bilgan zahoti uni darhol yopishlarini buyuradi va Amir Temurning suyaklari solingan samolyot shu kuni Stalingrad chegarasi bo'ylab aylanib chiqib O'zbekistonga yo'l oladi. Xuddi shu kuni 2-chi jahon urushida sobiq Sovet ittifoqi birinchi g'alabaga erishadi. O'z davrining eng mashhur hukmdorlaridan bo'lgan Fransiya qiroli Ludovik 16-ning yoshligida unga munajjim 21 soni uning uchun fojia keltirishini aytadi. Shundan keyin bo'lg'us qirol oyning 21 kuniga hech qanday ish rejalashtirmaydi va hatto ayrim paytlarda u saroydan tashqariga ham chiqmay qo'yadi. Biroq hayot u qirol bo'lgandan keyin uni 21 soniga qarshi chiqolmasligini, aniqrog'i taqdirga tan berish kerakligini ko'rsatib qo'yadi. Endi faktlar. 1791-yil 21-iyunda Fransiya qiroli Ludovik 16 mamlakatdan qochib ketayotgan paytda xotini bilan birgalikda qo'lga olinadi. Xuddi shu yili 21-sentyabr kuni uning taxti ag'darilib, Fransiya respublika deb e'lon qilinadi. 1793-yil 21-yanvar kuni esa Ludovik 16 xalq oldida gilotinda qatl etiladi. 1898-yil amerikalik yozuvchi Morgan Robertson Titanning halokati nomli roman yozadi. Bu romanda u katta kemaning Atlantika okeanida aysbergga urilib, keyin halokatga uchrashi va o'zi bilan juda ko'p odamni suv tubiga olib ketish haqida yozgan bo'ladi. Morgan Robertsonning ushbu romani esa ulkan Titanik kemasi halokatga uchragandan keyin 1912-yil 15-apreldan keyin dunyoga mashhur bo'lib ketadi. Eng qizig'i shuki, uning asaridagi kema ham Titan deya nomlangan. Undan ham qo'rqinchlisi, romandagi kema ham aynan aprel oyining boshida halokatga uchragan. Jumboq shuki, Morgan Robertson 14 yil oldin bu haqida qayerdan bilgan? Tarixiy tasodiflarni yoritishda davom etamiz. Birinchi jahon urushining boshlanishiga asosiy sabab va bahona bo'lgan Avstriya-Vengriya ersgersogi Franz Ferdinandning o'ldirilishi ishoning umuman tasodif bo'lgan. Uni o'ldirgan bosniyalik talaba Gavrila Prinz Franz Ferdinandni o'ldirishga avvalroq harakat qilib ko'rgan, biroq o'xshamagan. 1914-yil 28-iyun kuni Bosniya poytaxti Sarayevoga taklif etilgan ersgersogning haydovchisi yo'l adash boshqa ko'chaga avtomobilni buradi. Keyin unga Franz Ferdinand to'xta qayerga boryapsan? Boshqa tomonga haydading deya baqiradi. Haydovchi avtomobilni to'xtatgan ko'chadagi do'kondan bo'lg'us qotir Gavrila Prinsip chiqib keladi va yonidan to'pponcha olib chiqib ota boshlaydi. Birinchi o'q uning xotini Sofiyaning qorniga tegadi. Qolgan esa Ertz Gertsikka sovg'a bo'ladi. Bu esa Avstriya-Vengriyaning urush boshlashiga oddiy bir bahona bo'ladi qo'yadi. Sababi shu paytda Bosniyani Rossiya qo'llab-quvvatlab turgandi. 1963-yil 22-noyabrda Texas shtatining Dallas shahrida otib o'ldirilgan Amerika Qo'shma Shtatlarining 35-chi prezidenti Jon Kennedyning qotili bo'lgan Oswald Lee Harvey aslida Luiziana shtatida Yangi Orlean shahrida yashagan. U prezidentni o'ldirishdan bir oy oldin Texas shtatiga kelib, prezident avtomobilda o'tadigan Elm Street ko'chasiga yaqin joydan ish qidiradi va shu ko'chadagi kutubxonaga ishga kiradi. Endi eng qizig'i, uni ishga olgan kutubxona direktori unga shunday savol bergan ekan: "Siz bizi harbiy bo'lgan ekansiz, dengiz piyodalar qo'shinida xizmat qilgan ekansiz. Nega politsiyaga ishga kirmadingiz?" Uni nega politsiyaga ishga kirmaganini endi o'zingiz tushungandirsiz. Videoga like bosishni unutmang. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Hayratlanarli yangiliklar oldinda.